Elektromobillar zamonaviy dunyoda bora-bora ommalashib ketmoqda. Ushbu ovozsiz va ekologik toza yuqori quvvatga ega bo'lgan elektromobillar 2025-yilga kelib, ichki yonuv dvigatellik avtomobillarni ortda qoldirishi kutilmoqda. Bu video sizga elektromobillarni qanday ishlash haqida gapirib beradi. Tayyor bo'lsangiz, ketdik. 2020-yildan beri elektromobillarga talab kuchaydi. Elektromobillar qanday qilib bu darajaga chiqqanini hozir sizlarga asinxron dvigatelni analiz qilib, inventor hamda batareykani va sinxronlashtirilgan reduktor mexanizmini qanday ishlashini sodda qilib ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Tesla avtomobilini misol qilib olsak, Buyuk olim Nikola Tesla tomonidan 100 yil oldin o'ylab topilgan asinxronli dvigatel ikkita asosiy qismga bo'lingan. Stator va rotor. Hozir siz ularni yaqinlashtirilgan kadrda ko'rishingiz mumkin. Rotor bu elektr o'tkazuvchan stirjillardan tashkil topgan to'plam. Uch fazalik o'zgaruvchan tok statorga yo'naltiriladi. O'ramlarni ichidan o'tgan 3 fazalik tok aylanuvchi magnit maydonini yaratadi. Tesla dvigatellari 4 qutblik magnit maydoni yaratishadi. Ushbu qutblarning hammasi ichki rotorning aylanishiga sababchi bo'ladi. Asinxron dvigatel ishonchli va kuchli dvigatel hisoblanadi hamda uning ishlash prinsipi ancha sodda. Dvigatelga qancha ko'p tok chistotasi borsa, shuncha tez aylanadi. Qancha kam borsa, shuncha sekin aylanadi. Bu fakt sizning avtomobil tezligini boshqarishni ancha yengillashtiradi. Dvigatel tezligi 0 dan 18000 abarot minutgacha ko'tarilishi mumkin. Bu elektromobillarning ustunligi desak ham bo'ladi. Chunki ichki yonuv dvigatellari tezligi esa 1000 dan 6000 abarot minutgacha har bir skorusda ko'tarilishi mumkin. Shuning uchun DVS motorlarini to'g'ridan-to'g'ri balonlar ulangan balkaga o'rnatilmaydi, chunki ularga korobka peredachi kerak. Elektromobillarga esa shuni teskarisi. To'g'ridan to'g'ri balonlar o'rnatilgan balkaga o'rnatiladi. Elektromotorning ishlash prinsipi ancha tezligi tufayli dvigatelning tezlanishi ancha chaqqon va avtomobilning har bir kilo vazniga nisbatan ancha yuqori kuchga ega. Lekin asinxron dvigatel qayerdan quvvat oladi? Albatta batareyadan. Batareyada doimiy tok mavjud. Dvigatel esa o'zgaruvchan tokda ishlaydi. Doimiy tokdan o'zgaruvchi tok olish uchun esa elektromobillarda inverter qurilmasi ishlatiladi. Bu elektron qurilma elektr tok chastotasini boshqaradi, bu degani elektromobil tezligini ham. Oddiy so'z bilan aytganda, inventor bu elektromobil miyasi. Kelinglar endi avtomobil batareyasini ko'ramiz. Bu balkim sizni hayratga qoldirar, lekin biz kundalik hayotda ishlatadigan mayda batareykalar to'plami aynan shu avtomobilni katta batareykasini tashkil etadi. Ular bloklarda ulangan va parallel ravishda joylangan. Buning sababi esa har bir qatorda xladogen suyuqligi o'tadigan truba uchun ham joy qoldirilgan. Xladogent ushbu sistemaning qizib ketmasdan ravon ishlashini ta'minlab beradi va batareyaning umrini uzaytiradi. Ushbu elementlar yechiladigan modullar ichiga joylashtirilgan va bitta batareyada 16 ta modul mavjud. Umumiy elementlar soni esa 7000 ta. Issiq xladogen suyuqligi tashqi radiatordan o'tib soviydi va yana sirkulyatsiyani davom etadi.
Ko'rib turganingizdek, ushbu batareya yerga yaqin joylashtiriladi va avtomobilning og'irlik markazi pastda bo'ladi. Bu esa avtomobilning o'zini yo'lda muvozanatini oshiradi. Batareya avtomobil tagida butunlay joylashganligi uchun chetdan keladigan to'qnashuvlarda mashinani mustahkam saqlaydi. Endi Tesla'ning transmissiyasiga qaytamiz. Dvigizel tomondan chiqayotgan kuch reduktor orqali tortuvchi g'ildirakka o'tkaziladi va ko'rib turganingizdek Tesla'da bitta skorostlik oddiy reduktor ishlatiladi. Elektromobillarda orqa skorostga o'tkazish ham ancha oddiy. Bu esa inventorning fazalarini joyini o'zgartirish orqali amalga oshiriladi. Transmissiyaning ichki qismi differensial. Elektromobilda oddiy erkin differensial ishlatiladi. Chunki bu oddiy va uzoq umrga ega. Lekin bu avtomobilning yo'lda o'zini tutishiga yomon ta'sir qilishi mumkin, deyishingiz mumkin, ya'ni g'ildirakning har xil holatda stabil saqlanishi qiyin. Lekin elektromobillarda emas. Chunki bitta g'ildirakdan tok uzish mumkin va yana tez o'sha tokni oqimini yangilash mumkin. İçki yonu dvigatellarda esa bu juda qiyin masala. Datchiklar va kontrollerlar bilan bu ishni bajarish elektromobillar uchun hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Bilarmidingiz, Tesla'ning haydalishi faqatgina gaz bosish bilan amalga oshiriladi. Bu esa uning rekuperativ tormoz sistemasi. Avtomobil kinetik energiyasi foydali tok energiyasiga aylantiriladi. Akselerator, ya'ni gaz pedalini qo'yib yuborganda rekuperatsiya sistemasi ishga tushadi. Bu holatda asinxron dvigatel generator sifatida ishlaydi. G'ildirak aylanishi reduktor orqali dvigatelni aylantiradi va boya aytgan edik, elektr maydonga nisbatan stator sekinroq aylanadi deb. Rekuperatsiya ishlashi uchun stator elektr maydondan tez aylanishi lozim. Elektr maydonning bir xilligini esa inventor boshqaradi. Bu holatda elektr tok ko'payishi yuz beradi va ortiqcha tok batareyaga yuboriladi. Qarshilik kuchi yuzaga kelgani uchun esa bora-bora rekuperatsiya avtomobilni sekinlashtiradi. To'liq to'xtash uchun esa tormozni bosish lozim. Hammamiz bilamiz, hozirgi kunda elektromobillar ancha xavfsiz va eksploatatsiya uchun kam xarajat hisoblanadi. Yangi texnologiyalar elektromobillarning minus taraflarini bartaraf qila olishsa, elektromobillar kelajak transporti hisoblanadi. Siz xohlagan elektromobillarni albatta China Motors avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin. Agarda sizda qo'shimcha savollar va takliflar paydo bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring yoki bizni telefon raqamlarimizga murojaat qiling. China Motors xalq tanlovi.